Rio 2016 Olimpiadasi chempioni Hasanboy Do'smatov Qozog'istonning Astana shahrida o'tkazilgan Prezident Kubogi musobaqasidagi mag'lubiyatini to'yi bilan bog'ladi. Bu haqda Milliy Olimpiya Qo'mitasi matbuot xizmati xabar berdi. Musobaqa biz uchun og'ir o'tdi, chunki to'y sabab tayyorgarliklarga ham vaqt bo'lmadi. Qachondir bunday holatga tushishimiz lozim edi. Bu hozir yuz bergan yaxshi bo'ldi. Negaki, Osiyo o'yinlarigacha qiyinchilikka uchrashim kerak edi. So'nggi jangimni qishda o'tkazgan edim. Hindistonlik raqibga qarshi jangdagidek holatga Osiyo o'yinlarida tushganimda yaxshi bo'lmas edi. Musobaqa davomida Osiyo o'yinlaridagi bo'lajak raqiblarim imkoniyatini ham o'rgandik. Osiyo o'yinlariga tayyorgarlik jarayonidan ko'nglimiz to'ldi. Aytib o'tganimdek, ortda qolgan musobaqalarda raqiblarimizni yaxshi o'rganib oldik. Endi navbatdagi janglar osonroq bo'ladi. Tayyorgarlik yaxshi kechmoqda. Yaqinda Tailanddagi turnirda ham qatnashamiz. So'ngra Osiyo o'yinlariga jo'nab ketamiz. Nasib qilsa, Jakartada Riodagidan ham yaxshiroq natija ko'rsatamiz, dedi bokschi Hasanboy Do'smatov.